که مش کوبلت که کمیم برم هم بونگه نیچ پیل برم 3200 برم هم بونگه 2800 اونگه Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni g'oyibona ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun Anjon mashina bozoriga keldim. Xudo xolasa egalar ruxsat bergan va sizlar so'ragan mashinalardan ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Videomizni yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Jaydaricha video chiqaramiz bugun. Videoni boshladik. Epica so'rag'i obunachilarimiz uchun mana Epica avtomashinasi ko'ringlarchi 2008 yilda ishlab chiqarilgan, partroniklari bor ekan. Qancha yurgan aka? 156 000 yurgan. Zimli banon ekan, banonlari yaxshi holatda. Xo'p, xadavoylarda ishi yo'qmi? Hech qayerda ishi yo'q, xudo xolasa. Ochish imkoniyati? Ana, ochildi. Xo'p, ikkinchi paysa? Nima aka? İkinci pays airbaglar var, kirmin kontrol. Hop, mana o'zini audio sistemalari, ichki holatlari, koja, salon. Bu aka egalardanmi yoki tirichilikmi? Yo'q, o'zimda. Egalardan, dehqonchilik. Buni shilingan, qirilgan joylari? Yo'q. Yo'q. Oba. Qana motor dedingiz? Soska motor. Soska motor. Xo'p, akkumulyatorlari yaxshi ekan-a. Adestorimiz bor. Holati juda yaxshi, tikki ekan. Xo'p, Eurotor gazimiz. Xo'p, bu yerda nimalari? Razvodkalari oldida ekan. 6 ta razvodkasi. Xo'p. Umuman shirilgan qirilgan joyi yo'q. Yo'q. Xo'p, orqasini ko'rsak, mana do'stlar, orqalarini ko'rsak hozir. Davenizga beraverasizmi aka? Ha, propan ekan. Propan gaz bas ekan. Mana do'stlar, holati yaxshi. Juda ham. 9.5 kami bor, ha? 9.5 kami bor. Aka 8 da atrofida ishimiz yutib qoladimi? Yo'q. Qo'shamiz ajindi. Ha, 8 dan oshiq ham qildi. Qanchaga bermadingiz? 803 ga berilgan yo'q. Tirichilik qilamiz, kelishamizmi? Tirichilikka ham kelishni o'radi. Hop, yo'lda qilib qanchaga bermadingiz? 2-3 ga. 803 ga berilmadi. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Boshlab urushlar qildi. Bo'lib berish varianti yo'li-chi? Yo'lda qilib kelishiladi. Variantga, bankka imkoniyati. Naqd pul kerak bo'lmasa sotmasdi. Ha, faqat naqd pulga sotiladi. Bo'ldi aka, bozorlaringni bersin, sog' bo'linglar. Aka, mana shu Cobalt'ga 2000 beraman. Bunga nech pul beraman? 3200 beraman bunga. 2800. Unga 4000 ham chiqadi. 4200 bo'lsa oylik to'lov yengil chiqadi. 4000 ga ham kelishib olamiz, xudo xolasa. Nechinchi yil Gentra'miz? 2016 44000 yurgan. 2016 44000 yurgan. Ikkinchi paysi 1 yevro. 1 yevro. Balonlari yangi. Abagriflari bor, yangi. Xo'p. Ichki holatlarni hozir ko'ramiz. Davenizga ham berilaveradimi? Bank olinganmi? Bank qilib beramiz. Endi biz nomi yopib beramiz. Bank qilib beriladi, xudo xolasa. Oldi orqasini ko'rsak, mana ichki holatlari, mana baba grif signallari, mana audio sistema, tablo qismlari. Xo'p. Ana bo'lmasa. Xo'p. Ha, gaz o'rnatilmagan ekan-da? Yo, mashina yangi. Mashina yangi. Nimalari? Gaz o'rnatilmagan. Nomerlari yaxshi. Tushunarli. Oldi orqasini ko'rsak, endi shilingan qirilgan joyi? Shilingan qirilgan joyi yo'q. Sovuqda gap ham kelmayapti aka. Bo'lmasa gapirib tashlaydi, xudo xolasa. Xo'p, 1.5 million motor, gidravlika, abestormiz, konditsioner, akkumulyator yaxshimi? Yangi. Yangi. Aka, bu tirichilikmi? Bu bizniki bankdanmiz. Ha, o'zlaringi bankdan. Bu nechinchi yil? 2018. 2018. 58. 58 ming yurgan ekan. 2800 bersa oyiga 3100 gundan 3 yilga chiqadi. Bu xadavoylari yaxshi, ha? O'ta go'zal holatda, hammasiniki gazlari bor buni. Xudo xolasa. 58 ming yurgan. 58 ming yurgan. Oldi orqasini ko'rsak, ikkinchi paysda. Ikkinchi paysda mana do'stlar. Xo'p. Mana orqa ko'rinishlari 90 talik temir meta o'rnatilgan, zapaskalari holati yaxshi, juda yaxshi holatda. Buni petnor ehtiyotkasi? Yo, bu ham radnoy kraskasi. Radnoy kraskasi. O'zaro kelishsa ham bo'ladimi nimaga? Albatta, naqd pulga ham kelisha olamiz. Naqd pulga, variantga?
Kelishlaradi, xudo xolasa. Ana bo'lmasa 1.5 avion motor, 2-3 paketli reduktorimiz, derkor akkumulyator, gidravlika, ABS tormoz, konditsioner bor. Motorda rasloti yo'q, 58 000 yurgan. Xo'p, mana do'stlar. Barterga ham kelishamizmi? Kelishaveramiz. Hammasini barterga ham kelishaveramiz. Jiguligimiz bo'lsa ham kelishib olamizmi? Yo, Jiguliga emas, 2010 ning tepasi deb o'ydim o'shanga kelishamiz. Bu nechinchi yil? 19 bu, yangi bu, 11 ming yurgan. 19, 11 ming yurgan mana do'stlar. Puli ozroq, puli jinda yengilroq bo'lishini xohlaganlar tayyor bankini qilib berishar ekan, xudo xolasa, mana propanlari ham o'rnatilgan ekan. Xo'p, mana orqadan yoppa ko'rinishlari. Bu yangi, hali chizilib qirilmagan aka. Aha, kraskasi toza. Kraskasi toza, holati yaxshi, behijolat, shumka ham bo'lganmi? Shumka bo'lmagan, yo'q. Shumka bo'lmagan. Chiqol bo'lik qilingan. Chiqol bo'lik qilingan. Bu nechinchi yil? Bu 2013. 2013? 110 ming yurgan. Toshkent nomeriga nima qilinib o'radimi? Ha, o'zi tayyor bank qilingan. Ha, tayyor bank qilingan. Necha joyi to'langan? Birinchi payiz degan, ha? 1 oylik, 5 oylik to'langan. 109 ming yurgan. Orqa oldini ko'rsak, birinchi payizda 109 ming yurgan. Xo'p. Kapot krilovda kraskasi bor, xolos bu, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Xo'p. Mana 1.5 avion, 3-3 paketli reduktorimiz, standart tormoz, gidravlik, akkumulyator yaxshimi? Ha, akkumulyator zo'r. Holati zo'r, motorda rasxoti? Yo'q. Yo'q. Behijolat taylarigacha? Hammasiga javob. Taylariga javob, xudo xolasa. Ketganda o'shizni qilib beramiz ustaxonaga olib kelib. Xudo xolasa, aka, yoppa ko'rinaylikda, yoppa planda ko'rsataylik. Aka, boshqa mashinaga ham barter kelishamiz, ha? Kelishamiz. 2010 ning tepasi, Labodan tashqari, Devoda mashinalari bo'lsa, bankga bera olamiz hammasini. Mashina evaziga qarz ham bera olamiz. Hozir telefon nomerlarimiz 4 ta. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomerlarini ekranga chiqargan qilib qo'yamiz, aka. Bu kami bormi bu aytilgan narxlardan? Bor, bor, kelishamiz. Aytilgan narxlardan kami bor, ha? Bo'ldi aka, telefon nomerlarini qo'shib qo'yamiz hozir. Aytilgan narxdan kami bor. Misol buni 3800, 3000larga kelishib olamiz, 3000 tepasiga. Oldinda 3000 bo'lsa ham bo'ladi bunga. 1 yilga variantga ham beraverasizmi? Beraveramiz variantga. 1 yilga ham variantga imkoniyati bor. Tikoga ham kelishib olishimiz mumkinmi? Yo'q, yo'q, yok, yo'q, yo'q. Faqat Devoda mashinalari 2010 ning tepasi Labodan tashqari. Damaz, Damazlardan bo'ladi, Damaz, Matiz. Matiz bo'ladi. Xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib beraverasizlar, xudo xolasa. Inshaalloh. Va do'stlar, navbatdagi limuzin avtomashinasi ko'ringlarchi. Yili nechchi diz aka? 2000-yil yurgani bu bilinadimi? Ochib bersiz aka. Ha, kalit qolib ketgan, ichkilarini ko'rib bo'ladimi? Ham yo'q, zo'r ishlaydi. Buni kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q, tozami? Petnorix to'pka? To'pka shunday tomonda bor. Nay tomonda? Ha. Aha, mana bu yerlarda bor. Ichki holatlari ko'sha ekan, ha? Ha, ko'sha. Endi ichkarisi bekiq ekan, bo'lmasa batafsil obzor qilardi, imkoni boricha. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q. Buni narxini qancha deyapsiz? 10 ming kami bor. 10 ming kami bor, bu egalardanmi yo tirichilikmi? Egalaridan. Qo'rqmasdan chiroyli so'ravorar ekanmiz, xudo xolasa. Aka, 10 ming kami bo'lsa 8 ga bitadimi? Yo'q. Bitmaydi. Qanchaga bitadi? Qo'shsin beramiz. Qo'shamiz. Bir 100 dollar, 200 dollar qo'shsak yetadimi? 200 dollar bilan bo'lsa bor sotdik. Xudo xolasa bitib qolishi mumkin. Ha. Bo'lib berish varianti yo'li? Bo'laveradi. Tirishchilik qilgan odamlarga qancha topyapti? 7000 pul bo'lsa qolgani variant qilib beraveraman. 7000 pul bo'lsa qolgani variant bo'laveradi. Boshqa mashinagachi? Tepasini kelishsak, kelishaveramiz xudo xolasa. Bo'laveradi, bularga bank bermaydi-yu. Yil eskiroq. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz aka. O'zimdan qarz oladi, foizi yo'q. Ha, o'zaro kelishaveramiz demoqchisiz. 3000 4000 puli bo'lsa-chi? Yo'q, 3000 puli zarur. Aha, 7000 pul var zarur uchun sotilyapti. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Forza so'raga obunachilarimiz uchun mana Forza avtomashinasi 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 78 ming yurgan Sini Zima. Svet ekan, mana do'stlar, ichki holatlari mana juda ham yaxshi holatda. Forza kutgan obunachilarimiz uchun mana Forza avtomashinasi mana avagriflar yon tarafda bo'ladi. Va bu
monitor yo chiqmasa ekan, monitori chiqmasa ekan. Bu adashmasam yo'q monitori. Prostoy ekan. Xo'p, old orqasini ko'rsak, xo'p, orqasini bu yerda knopkasini bossak, oba, orqalari ochiq ekan. Xo'p. Aka, bu tirichilikmi, egalaridanmi? Egasi tirichilik. Unisi ham bunisi ekan-da. Oba. Mana 1.5 million motor, 2-chi pakalina. Bu propanmi? Propan ekan do'stlar. Propan, konditsioner. Xo'p, ABS tormoz. Xo'p, holati juda ham yaxshi holatda. Yaxshi. Kraskalari qanaqa aka? Toza petnor rixtopka? Yo'q. Ha, rixtopka qayerda? Ha, kanimiz mana bu yerda ekan. Hali qilinmagan rixtopka. Xo'p. Propanda yurgan? Propan. Propan. Nechtalik bu? 48 talik. 48 talik. Tayigacha tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Bu Forzani qancha deyapsiz aka? 6000. 6000 kami bor. Aka, yo'lida qilaylik. Yo'lida qilaylik, qanchaga bermadingiz aka? Beraveramiz, kelishaveramiz. Yo'lida qilib 5 ta atrofida kelishamizmi? Jinni tepasida. Bo'lib berish varianti yo'li? Faqat naqd pulga kelishiladi. Bul boshqa mashinaga bartergachi? Bank bersa bankgachi? Bankga kelishamiz, bo'lib berish varianti yo'li yo'q ekan. Bartergan ham kelishmas ekan. Yo'lda qilib bank yo'liga qilib berishadi, xudo xolasa. A qanchaga bermadingiz aka? Birinchi bozori. Orqa bamper almashganmi? Oldi orqa? Sepilgan. Ha, bu Forzalarda jinday nima bo'ladi? Jinday oldi, orqa nimalari jinday shilinib qilinadi. Bozoringizni bersak aka, yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersang. Navbatdagi Forza avtomashinamiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha aka? 91 ming yurgan. Bu egalaridanmi yo tirichilikmi? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasizmi? Haydovchilar yaxshimi? Hamma yo'q zo'r. Oldi orqasini ko'rsak. Xo'p. Mana ichki holatlari, luks oyna ko'targichlar, bo'liklar tashlangan. Mana yoppa ko'rinishlari, orqalarini bagajlarini otsak, abagrefi bor, u yonda, bu yonda abagrefi bor, mexanik korobka. Xo'p. Oldini ochsak, endi oldini ochmayapmiz, oldini ochamiz. Bu aka, shilingan, qirilgan joylari? Xolasa yo'q, hamma yo'q, radnoy. Ham yo'q, radnoy. Kulish demagan. Kulish demagan. Mana benzin gazda yurganmi yo benzinda yurganmi? Benzinda yurgan. Taylarigacha zapaskalarni tushirib tekshirib olaveramiz. Xudo xolasa. Dokument shu yerda bitadimi? Shu yerda bitadi. Shu yerda bitadi. Toshkentnikimi? Shunaqami? Xo'p. Oldilarini ko'rsak endi. Ana 1.5 million motor shunaqa bo'ladimi? 1.5 bo'ladimi? 1.5 bo'ladi. ABS tormoz. Hop, akkumulyator o'ziniki ekan. Konditsioner holati yaxshi. Motordir asqoti yo'qmi aka? Motordir asqoti yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxini 6000 deyapsiz, kelishib beramiz. 6000 kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Faqat naqd pulga aka, chiroyli qilib qanchaga bermadingiz? Sir bo'lmasa. Qanchaga bermadingiz? Jinda qo'shsa ketadi, 5 ta tepasida bitadi. Bo'lib berish varianti yo'li yo'q desa, bank bersa bankga kelishamizmi? Kelishaveramiz. Bankga kelishilaveradi, boshqa mashinaga chiti. Faqat naqd pulga. Bank yo'li naqd pulga kelishiladi. Bo'ldi aka. Bozorlaringni bersin, sog' bo'linglar aka. Spark kuchi obunachilarimiz uchun mana Spark avtomashinasi, ko'ringlarchi, 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Oldi almashganmi aka? Yangi buferdan qo'yilgan. Balonlari yaxshi holatda. Yurgani qancha aka? 168 ming yurgan. Ikkinchi paysa? Shunaqami? Ikkinchi paysa. 2012. Xo'p, oldi orqasini ko'rsak, yurganini so'radimmi? Yurgani so'raldi. Shu yerda rextopga ko'rganga o'xshadim. Kraska toza. Toza qolgan joylari, kraska toza deyaptilar akamiz. Xo'p, mana yoppa ko'rinishlari bu tomondan. Davenisga ham beraverasizmi aka? Davenisga ham berilaveradi, xudo xolasa. Xo'p. Mana eski motordan ekan-da, eski motor, energiya akkumulyator, gidravlika, konditsioner, motordan asqoti?
Yo'q, ikkinchi pakalikdan reduktorimiz. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana do'stlar. Xo'p. Zadnivit kameralari bor ekan-a. Xo'p, mana orqa ko'rinishlari. 65 ta temir metan, zapaska dam kuratguchi bor. Holatda, polimerli holatda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5.5 deyapman. 5.5 kami bor? Aka, 4.5 da atrofida kelishib olamizmi? Yo'q, 5 tepasida. 5 tepasida bitadi ishimiz. Qanchaga bermadingiz, sir bo'lmasa? 49. 49 ga berilmadi. Bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Yo'q. Bo'lib berish varianti yo'li yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Qanchaga? Bankka ham kelishamizmi? Bank qilib beriladi. 4000 5000 puli bo'lsa, 3000 4000 puli bo'lsa kelishaveramiz. Aka, vohalilarga bankga beraverasizmi? Ha, bo'laveradi, xudo xolasa. Bo'ldi aka, bozoringizni bersa aka, sog' bo'ling. Hattagi Spark avtomashinamiz, ko'ringlarchi. 2013 aka, 2013 yil ikkinchi paysa, qancha yurgan aka? 179 000 yurgan. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Egalaridan. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana balonlar yaxshi holatda. Hadoyda ishi yo'q. Hadoyda ishi yo'q ekan. Mana 1.5 avion motor, 3-chi pakalikning reduktorimiz, gidravlika, kondisioner, akkumulyatori yaxshi ekan-a. Ko'k yaxshi yonib turibdi, ko'ki yonib turibdi. Xo'p. O'zining shtatli faralari. Davenskiga ham beraverasizmi? Davenskiga ham beriladi. Xo'p. Holati yaxshi, 65 ta temir metan zapaskalari bor, nam kuratguchi bor. Aka, shiringan qirilgan joyi? Oldi kirilovda kraskasi bor. Qaysi tarafda? Mash tomondami? Mash tomonda. Ichiga o'tgan o'tmagan? Ichiga o'tmagan. Xo'p. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Yo'q, naqd pulga. Faqat naqd pulga. Narxini qancha deyapsiz? 5.5 kami bor. 5.5 kami bor. 4.5 ga kelishamizmi aka? Yo'q, yo'q. 4.5 naqd pulimiz bor. Bo'lib qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? Hali savdo so'g'i yo'q. Birinchi bozori. Qancha mo'jal qilyapsiz aka? 5 teparoq. 5 teparoqda. Bank bersa bankka ham kelishamizmi? Ha. Bank bersa 3000 pulimiz, 2000 pulimiz bo'lsa kelishaveramiz. O'zimizning nomimizga rasmiylashtirib olamiz. Variant yo'li ham bormi? Pul bo'laveradi variantda. Variantga ham kelishaveradi, xudo xolasa. Bo'ldi aka. Bo'laveradi. Bozorlaringizni bersin, sog' bo'ling aka. Ha do'stlar, navbatdagi Spark avtomashinamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan, rangi qora svetda, ko'ringlarchi, yurgani qancha aka? 220 000 yurgan. Balonlari yaxshi. Hadoylari yaxshimi? Hadoylari yaxshi. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Tushunarli. Mana ichki holatlari, mana do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari, chixol pul qilingan, ikkinchi paysa 3. 3-chi paysa. Tushunarli, mana gazlari bor ekan, parturoniklari bor. Holati yaxshi. Davenskiga ham beriladimi? Orqasini ochish imkoniyati bormi? Xo'p, mana yoppa ko'rinishda. Shiringan qirilgan joyi bormi? Kraskalari qanaqa? Ozgina karnizda bor. Shu yerda. Pastda, bu yerda. 65 ta temir meta o'rnatilgan zapaskalari bor-a? Ko'rinmadi. Xo'p. O'zlaring olayotganda ko'rib olasizlar. Xo'p, motor qismini ko'rsak endi. Motor qismiga. Xo'p, mana. Xo'p, eski motordan 2-chi pakalikning reduktorimiz, ABS tormoz, gidravlika, kondisioner, motorda rasxoti? Yo'q. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5000. 5000 kami bor. To'rt atrofida kelishamizmi? To'rt tepasida. To'rt tepasida qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? Endiroqda chiqdi. Endiroqda chiqdi. Birinchi bozor ekan-da, xudo xolasa. Bo'lib berish varianti yo'li? Faqat naqd pulga. Naqd pulga. Boshqa mashinaga barter qilishimiz mumkin. Barterga kelishaveradi, xudo xolasa. Tirichilik shunaqa, shunaqaroq. Yo'lda qilib kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersak, aka, sog' bo'ling. So'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi epik avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2010-yilda ishlab chiqarilgan, 205 ming yurganmi? 205 ming yurgan. Balonlari yaxshi holatda. Xo'p, ichki holatlarini ko'rsak, mana ichki holatlari, oyna ko'targichlari. Mana poliglar tashlangan, orqalarini ochsak, mana avtomat. Mana. Xo'p.
Bu aka egalardan mi o'tirishchilikmi? Nomlaringda. Behijolat dokument bitarganda. Mana, motor chugunmi? Zavodskoy. Konditsioner, abestormiz bu yerda. Akkumulyatorlari yaxshiga o'xshayapti. Xo'p, mana bu tomondan yoppa orqalarini ko'rsatsam, mana yoppa orqalari. Davenskiy ham beriladimi? Hozirdan daroqda ekan ekamiz. Xo'p, mana hozir yomg'ir tushyapti. O'sha qirovlari bor ekan. O'shalar endi eriyapti. Ochil, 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 ochil. Voyey, mana zapaskasi bor, holati yaxshi. Aka, davenskiy ham beraverasizlarmi? Davenskiy ham. Davenskiy ham beraverasiz, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 6800. Ana bo'lmasa bo'lar ekan, bunday yopishtiribroq ayting odam ham. Qanchaga bermadi sir bo'lmasa aka? 6000. 6000 ga berilmadi. Naqd sanasa ketadimi? Ha? Ha. Qo'shamiz endi. $50 bilan bitadimi? Jinni qo'shiladi. Bo'lib berish varianti yo'li? Bor imkoniyati. Necha oygacha? 3-4 oygacha imkoniyati bor. Aka, boshqa mashinaga barterga ham kelishaveramizmi? Qana mashinalarga kelishamiz? Devo bo'lsa bo'ldi, Tikoga ham kelishaveramiz, xudo xolasa. Ana bo'lmasa. Bank bersa, bankka ham kelishaveramiz, xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi, do'stlar. Navbatdagi Gentra avtomashinamiz 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'ringlar-chi, yurgani qancha ekan? 100 000 yurgan, ejikar pultlari bor ekan-a. Balonlari o'rta miyona, hadovoylari yaxshimi? Hadovoylari zo'r. Bu tirichilik deysizmi? Tirichilikmi? Dehqonchilik egalaridan. Mana do'stlar, ichki holatlari. Mana dehqonchilik deyshdi. O'zingiz gaplashib ko'rasizlar bir. Chaqol poli qilingan, holati juda yaxshi holatda. Mana yoppa ko'rinishlari orqa tarafdan. Xo'p, davenskiy ham beraverasizmi aka? Xolaganiga bitadi deyshyapti. Mana 100 talik temir metan zapaskalari tizig' o'chgan xolos. Xo'p, zadniy vid передний камералар bilan jihozlangan ekan. Kraskalari qanaqa aka? Orqa kapotda petnosi bor. Xo'p, qayerda endi? Ha, bu yerda. Shunaqami? Ha, bu yerda. Bu yerda. Shunday. Bo'lganda. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, motor qismini ko'rsak. Bamper almashganmi aka? Bamper almashgan. Mana 1.5 million motor, 3-3 pakelini reduktorimiz, gidralika, akkumulyatorlar yaxshi holatda, standart tormoz, konditsionerlari bor. Motorda rasxot yo'qmi? Bamper almashmagan? Aha. Sal sveti boshqachaga o'xshatdi, o'shanga so'raganimiz. Ha, o'zashina chiqadi. Yan sveti. Aha. Tushunarli. Narxini qancha deyapsiz aka? 9.5 bo'g'at deyapti. 9.5 kami bor. Aha. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Yo'q. Xudo xolsa tirichilka bo'lsa yo'lda qilib berasizmi? Xudo xolsa yo'lda qilib beriladi. Qancha disk ham bo'ldingiz? 9000? 9.5 kam. 9.5 kam bo'l. 8.5 ga berasizmi aka? Gaplashamiz. Kelaversin. Kelaversin, bo'lib berish varianti yo'li? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Boshqa mashinaga barterga? Damasga barter qilaveramiz. Damasga? Damasga kelishaveradi. Bank bersa bankkachi? Faqat naqd pulga. Bo'ldi aka, bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Setta avtomashinasi Gentra qilingan. Ko'ringlar-chi, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, yurgani qancha dedingiz aka? Yurgani 128 000 yurgan, 3-chi paysa. Mana do'stlar, holati yaxshi holatda. Xo'p, oldi orqasini ko'rsak, poliga tashlangan. Aka, bu tirichilikmi egalardanmi? Tirichilik. Tayyor banki ham bor ekan-a? Ha? Tayyor banki bor ekan, ko'ringlar-chi, davenskiy ham bo'laveradi, xudo xolasa. Behijolatmi dokumentlari? Dokumentlari behijolat. Mana, zapaskalari bor, holati yaxshi holatda. Xo'p, orqada kraskasi qanaqa? Ponni kraska. Mana, ponni kraskasi bor ekan. Mana oldi qismlari. Xo'p. Desak, oldini oching endi. 1.8 motor. Xo'p, gidralika. 3 pakelini reduktorimiz, konditsioner. Bu yerda mana konditsionerlari. Konditsionerlar ishlaydimi? Konditsionerlar ishlaydimi? Ishlasa kerak.
Motorda rasxot yo'qmi? Apkatkadan chiqdimi? Yo'q. Apkatkadan hali chiqqan yo'q. Xudo xolasa, narxini qancha deyapsiz aka? 6800 kami bor. Aka to'g'ri qilib 6000 ga bering aka. Agar bankni uzib olsak qanchaga kelishamiz? 5.5. Bankni uzib olgan bo'lsak 5.5 ga. Undan naqd pulga ham kelishib qolsak bo'lar ekanda. O'zaro bo'lib berish varianti yo'q. Yo'q. O'sha bank olib olingan, necha oy to'langan? 10 million 300 qolgan bank. 10 million 300 qolgan. 9 oy qolgan. Boshqa mashinaga, barterga imkoniyati yo'q. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz aka. Bozoringizga bersak aka, sog' bo'ling. Kutga obunachilarimiz uchun mana Lacetti avtomashinasi 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, rangi oq svetda, mejikar pultlari bilan milliy ekan. Mana mejikar pult ishladimi mejikar? Ishlaydi. Balonlari o'rta miyona egalaridanmi yo tirichilikmi? Egalaridan. Qancha yurgan aka? 293 ming yurgan. Mana poliklar tashlangan, mana orqa qismlari yaxshi holatda bar. Mana audio sistemalar. Mana holati juda ham a'lo, yaxshi holatda. Xo'p. Desak, mana orqadan ko'rinishlari. Bu davrinizga ham beraverasizmi? General. General niqlini o'radi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Zapaskasi bormi? Yo'q. Yo'q. Orqasi tozami? Toza. Urilmaganmi orqadan? Yo'q. Xo'p. Shu yerlarda kraska bormi aka? Shu tomonda kraska, sapachoylarda kraskasi bor. O'zi necha foiz kraska? 40%. 40%? Qaysi detallarda? Kapotda, kiriladi. Kapotda, kiriladi. Ha, mana o'zi bilinyapti, mana do'stlar. 1.8 motor, 16 klapan, 4 ta porshin. Akkumulyatoringiz yaxshimi? Yangi. Gidrolika, ABS tormoz. 3-chi pakalini reduktorimiz, motordir asoti? Yo'q. Yo'q, bexijolat taylarigacha tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Kapot, qanot, eshik, nimasi? Mana shu oldi taraf. Ichi nima bo'lgan? Nima bo'lgan, kraska bo'lgan aka? Bu ashkira, mana ular sapochilar chirigan kraska bo'lgan. Oldi kapotda oldingi egasini olgandi. Asha ishcha bilan urilgan kapot ana shpakilovka ham menda yorilib ketdi. Men almashtirdim boshqa kapotga. Tushunarli. Yorug'i borligi uchun shpakilovkasi qo'yib yuborgan uchun almashtirgansiz, yangi qilib kelgansiz. Tushunarli. 17 ta hisobkasi ham bor ekan-a. Narxini qancha deyapsiz aka? Hozir 6000, 6.5 ming kam bor debdi. 6.5 ming kammi bor? Aka, 5.5 ga bering. Berasizmi 5.5 mingga? Jinni qo'shamiz, 100 dollar qo'shsa bitadimi? Qanchaga bermadingiz? Ha aka. Qanchaga bermadingiz? Qaysidan bo'lsa? UzDrive aka. 58 58 ga berilmadi. Naqd sanasa ketadimi? Ketadi. Bo'lib berish varianti yo'qmi? Yo'q. Bank bersa bankka? Yo'q, naqd. Faqat naqdga. Boshqa mashinaga barterigachi? Yo'q. Bank bersa kelishmaymiz. Faqat naqd pulga. Egalaridan tirichilik emas, dehqonlardan. Bo'ldi aka, bozoringizni bersak aka, sog' bo'ling. Lacetti avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. 2-chi paysa, balonlari yaxshi. Yangi qo'yib qo'yilgan. Yurgani qancha? 105 ming yurgan. Bu aka egalaridanmi yo tirichilikmi? Ha? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasizlar, xudo xolasa. 1.5 avion motor, 1.8 motor, 16 ta klapan, 4 ta porshin, gidrolika, akkumulyatorlari bo'lib mening xonatda. Xo'p. ABS tormoz, 3-chi pakalini reduktorimiz, kondisioner bor. Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. Mejikar pultlari bor ekan. Xo'p. Mana ichki holati. Chexollarini ham qo'shib berasizlarmi? Kelish bo'lsa qo'shib beraveramiz. Chexollarini ham bo'lib qo'shib berilaverar ekan mana ichki holatlari. Qimmat chexoldan. Optra stopper, oldi-orqa kameralari bor. Optra faralar. Xo'p, mana spoilerlar o'rnatilgan ekan. Davenisga ham beraverasizmi aka? Beraveramiz. Davenisga berilaveradi. Ana bo'lmasa. Xo'p, orqasini ochmabmiz. Mana orqasini ochsak. Ana 100 talik temir meta o'rnatilgan. Mana zapaskasi tushgan yurgan, tizi qo'yishgan xolos. Aka, kraskasi qanaqa? Toza petnorex topkasi yo'qmi? Yo'q, kalenkalari?
joyida. Sapochilarda borasiz. Sapochilarda bor. Dardi yo'qmi? Dardi. Narxini qancha deyapsiz aka? 8.5. 8.5 kam bor. 7.5 ga ishimiz bitadimi? Qo'shamiz. Ha, qanchaga bermadingiz aka sir bo'lmasa? Berishyapti, ha, 78 beryapmiz aka. Sizlar 78 qilyapsizlar, sotmayaptilar. Aka bering, chiroyli narx bo'libdi. Jinni qo'shamiz. $50 bit qo'shilsa bitadimi? O'zi aytdim-ku, to'g'ri 8 beriblas dedim. To'g'ri 8 beringlar, $100 so'rayapsiz. Tushunali. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga? Boshqa mashinaga bartergachi? Boshqa mashinaga barterg imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini bankda olib bersechi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Kutgan obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'ringlarchi. Xo'p, 16 litr saga diska. Xo'p, yurgani qancha aka? 108 000 yurgan, 2 euro. Mana ichki holatlari, mana. Pardalari bilan billa qo'shib berasizmi? Pardalari bilan billa qo'shib beraveradilar, xudo xolasa. Ha, shopri ham bor, qo'shib beraveradi. Ana bo'lmasa. Tayyor shopri bilan billa. Orqa oldini ochsak aka, hozir ochamiz. Orqa oldini ochib berasiz aka. Xo'p, holatini ko'ramiz. Oldi orqasini. Hadoylarda ish yo'qmi? Hadoyda ish yo'q ekan. 1.5 avion motor, konditsioner, ABS tormoz. Akkumulyatori yaxshimi? Yangi. Yangi. Xo'p, kraskalari qanaqa? Bir tomonda yengil bor. Nay tomonda? Ichiga o'tmagan, tekshirib olaveramizmi aka? Tekshirib olaveramiz. Shu tomonda kraskasi bor ekan. Xo'p. Orqasini ko'rsak, mana do'stlar, zapaskasini tizigi o'chgan, holati yaxshi holatda. Mana gaz o'rnatilib, olib qo'yilgan ekan, yechib qo'yilgan ekan. Aka, narxini qancha deyapsiz? Narxiga 7.5 ming. Naqd pulga 7.5 ming, o'zaro 6 oyga berasizmi aka? Balandga 8.5 mingga beramiz. 3000 ming puli bor. 3000 puli bor olgan odamga variantga ham imkoniyati bor. 6 oygacha imkoniyati bor. Boshqa mashinaga, barterga? Bo'laveradi. Bankga ham kelishilaveradi, xudo xolasa. Barterga? Tushunarli. Tiki o'yimiz bo'lsa, unga ham kelishaverar ekanmiz-da. Aka. Xudo xolasa kelishdi imkoniyati bor. Aka, bu tirichilikmi, egalardanmi? O'zimizdan. O'zlaringdan, xudo xolasa. Aha, bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Do'stlar, navbatdagi Cobalt avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda qancha yurgan aka? 65 ming yurgan. Hadoylari yaxshimi? 65 ming yurgan, hadoylari yaxshi bo'ladi, demadingiz? Oyna ko'targichlar mana. Ikkinchi paysa 2. Aziya 2 Aziya. Orqalarini ko'rsak, mana. Aka, bu tirichilikmi? Yo'q, egalardanmi? Tirichilik. Orqasini ochib berasiz aka. Hozir orqalarini ochib beradilar, oldini ko'rib turamiz ungacha. Xo'p. Xo'p, oldini ko'rsak, mana 1.5 avion motor, 3-3 pakelini reduktorimiz, konditsioner. Detallar kraskasi bor. Pul ham arzonroq qilib berarsiz, xudo xolasa. Arzon. Orqasini ochildi. Orqasi ochilibdi. Ko'rsak endi. Mana. Oba, mana. 90 tali temir metal o'rnatilgan. Oba. Zapaskasi tizig o'chgan, holati yaxshi holatda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7000 kami bor. 6 ga berasizmi aka? Dangga so'radik. Jinni qo'shamiz. Nech foiz kraska? 20% kraskasi bor. 7 dan o'tib beriladi. Bo'lib berish varianti yo'qmi? Yo'q. Boshqa mashinaga bartergachi? Bo'laveradi. Bartergi imkoniyati bor, bo'lib berish varianti yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lsa, qolganini bankdan beriladimi? Yo'q. Beriladi, xudo xolasa. Sizlarimiz uchun mana Nexus 3 avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, ko'ringlarchi. Yurgani qancha aka? 37 ming yurgan, bu egalardanmi yoki tirichilikmi? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. 4-chi payiz degan, ha? 4-chi pakelena gazlari bilan. Buni shilingan, qirilgan joylari? Yo'q, hamma yo'q, toza. Mana 90 talik temir metal o'rnatilgan, zapaskasi tizig o'chmagan, holati yaxshi holatda. Xo'p. Ana bo'lmasa.
bir boshdan ko'raylik-chi, ham yo'g'ini. Xo'p. Ana, bo'lmasa 1.5 avion motor. Xo'p, 4-chi paketlangan gazimiz, gidravlika, o'zini zavodskoy akkumulyatori, ABS tormoz, konditsioner bor. Holati yaxshi. 4-ta razdatkasi ko'rganga o'xshan, 4-tami razdatkasi? 4-ta razdatkasi. Yevrodan. Narxini qancha deyapsiz aka? 1200. 1200 kami bor? Kami bor. 8 tepasi bitib qoladimi aka? Qanchani atrofida kelishamiz? 9.5 tepasida kelishamiz. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Yarim pulimiz bo'lib, qolganini bankda olib bersangiz kelishamizmi? Faqat naqd pulga. Boshqa mashinaga barterga? Mashinani ko'raylik. Mashinaning holatini ko'rib kelishilar xudo xolasa. Bozorlaringni bersak aka sog' bo'linglar. Nexus 3 so'ragan obunachilarimiz uchun mana navbatdagi Nexus 3 avtomashinamiz 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 20 ming yurgan. Ko'ringlarchi do'stlar, egalaridanmi yo tirichilikmi aka? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasizmi xudo xolasa? Ikkinchi paysa. Shunaqami? Ikkinchi gazlari bor. Gazlari bor. Tushunarli. Shilingan qirilgan joyi? Yo'q. Mana old tarafdan ko'rinishlari. Davernizga ham berasizmi? 1.5 avion motor bo'laveradi xudo xolasa. Mana gidravlika konditsioner, 3-3 paketlangan reduktorimiz, ABS tormoz, konditsionerlari bor. Xo'p. 2019 balonlari 15lik yaxshi balondan. Xo'p. Orqasini ko'rsak, bu yerda jinni toshlagan joyi bor ekan. Mana 90 talik temir metal o'rnatilgan. Orqasi zapaskasi tushmagan, holati yaxshi holatda, tizig'i o'chmagan. Davinizga beriladi, xudo xolasa. U umuman shilingan, qirilgan rextopga? Yo'q, hech qanday chaqachuqasi. Chaqachuqasi yo'q, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 9000 kami. 9000 kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Yo'q. Yarim pulimiz naqd bo'lsa qolganini bankdan bersa ham kelishamizmi? Kelishaveramiz. Qanchaga bermadingiz bozorda? Qanaqa qilishyapsiz? 8.5, 86. 86 ga bermayapsiz. Naqsanasi ketib qoladimi? Jinni qo'ysa ketadi. Jinni qo'ysa ketadi. Tikoyimiz bo'lsa, devo mashinalar bo'lsa kelishamizmi? Bo'laveradi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Mana do'stlar, Cobalt kuchli obunachilarimiz uchun Cobaltlar mana ko'rdinglarchi, 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Hop, gidravlikasi bor, akkumulyatori yaxshimi aka? Akkumulyatori yaxshi, ABS tormoz, 3-3 paketlangan reduktorimiz, 1.5 avion, 16 klapan, konditsionerlari bor. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxoti, hadavoyda rasxoti? Yo'q. Qancha yurgan? 150 ming yurgan. Mana yo'q dedilar, rasxotlari yo'q dedilar akamiz. Mana ichki holatlari juda ham yaxshi holatda. Xo'p, ikkinchi paysa. Aziya? Aziya. Buni shilingan, qirilgan joyi? Kapot kirillarda kraskasi bor. 1.30% deymizmi? Yo'qdan ko'proqmi? Ha? 15%. Zapaskasi bor, tizig'i o'chgan, holati yaxshi holatda. Xo'p, dam kirat kulishigacha bor. Xo'p, orqalari butun? Ham yo'q. Ham yo'q butun. Strashnik altagi yo'q. Xudo xolasa. Xo'p, kapot kirillar o'tdizmi? Ha, kapot kirillar. Almashganmi? Yo'q, almashgan. O'ziniki. O'ziniki, betida bo'lgan ekan do'stlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7.5. 6.5 mingga bering aka, naqsanamiz ketadimi? Qo'shamiz. Qanchaga bermaysiz siz bo'lmasa? Jinni kamini qilib beraman. Jinni kami bor, bo'lib berish varianti yo'li? Hali savdo qilgan yo'q. Bo'laveradi, varianti ham beraveramiz. Variantga ham imkoniyati bor, bank bersa bankka ham kelishilaveradi. 6 oygacha variant qilib berasizmi? 6 oygacha variant yo'li bor. Xo'p, bank bersa ham kelishilaveradi, boshqa mashinaga ham kelishilaveradi, xolisa. Bo'ldi aka, bozoringizni bersak aka sog' bo'ling. Bizdagi Lacetti avtomashinamiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, balonlari yaxshi, hadavoylari yaxshimi? Hadavoy motorlari zo'r. Ikkinchi paysami? Ikkinchi paysa. Mana do'stlar, ruli tushib ko'tarilyapti. Holati yaxshi, toza ikki ekan. Poliklar tashlangan. Oldi orqasi, oyna ko'targichlari. Xo'p, oldi orqasini ochsak mana. Chexol poliklar qilingan, holati yaxshi. Bu aka egalaridanmi yo tirichilikmi? Tirichilik hammasi, ha, bundan oldingilari ham tirichilik. Faralar almashtirilgan. Davernizga beriladimi? Gilanayni qilinaveradi, xudo xolasa. Mana 100 talik temir metal, sveta diod nima qilib berishdi? O'rnatib berishdi svetlarni. Mana zapaskalari tushgan, tizig'i o'chgan xolos. Zavodskoy shumkalari bilan billa. Dam kirat kulichi bor. Bu kraskalari? Kraskepti kirillar jipetni o'zi bor.
Kirillada petnosi bor. Bu tomondami? Mana shu yerdami? Ichiga o'tmagan. Mana ochganman aka. 1.8 motor, 16 klapan, 4 ta poршен. ABS tormoz, atlan akkumulyator, gidravlika. Hop. Benzinda yuradimi? Yo, yaxshi bor. Ha, ha. Ichkaroqda, mana do'stlar, ichkaroqda. Nechinchi pakalini? Mana shu o'zi, yozmi? Ha. Ko'rinmadi-da o'shanga. Oddiydan. Narxini qancha deyapsiz aka? Pulini 8000 kami bor. 8000 kami bor. 7 ga bering, naqsanimiz oz olib ketamiz. O'zimiz 7 ning tepasiga yoyamiz. 7 ning tepasiga kelishinglar. Oyamiz o'zi, 8 dan tushib beramiz. 8 dan tushib beriladi. Bo'lib berish varianti yo'li 5-6 oyga. Bo'ladi. Imkoniyati bor. Tikodan boshlab barterga, Devo mashinaga barter qilib qo'yamiz, kelisha olamiz. Xudo xolasa bank bersa bankka, Lubo xonasiga imkoniyati bor. Bo'ldi aka, bozoringizni bersa aka, sog' bo'ling. Malibu kutgan obunachilarimiz uchun mana Malibu avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ko'ringlarchi do'stlar. Hop. Balonlari yaxshi holatda, sakadiska 16lik. Yurgani qancha aka? 69. 69 ming yurgan. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Egalar. Egalardan ikkinchi pozitsiya redki chiqigan lukligidan. Hop, ko'z aralash material sidinalari mana nimalarini legrovka qilishi. Xo'p, orqalarini ko'rsak. Oba, mana orqa tarafdan ko'rinishlari. Partroniklar, zavodskiy partroniklar. Xo'p, orqasini ossak. Mana holatini ko'rsak. Mana zapaskasi holati yaxshi holatda, kraskasi o'chmagan, holati yaxshi. Benzinni yurgan ekan. Aka, buni kraskalari qanaqa? Toza petnor ehtobga? Yo'q. Mana hozir ko'ramiz. 2 tormi? 2 tormi? 2 tor motor. Hop, gidravlika. ABS tormoz bu yerda. Hop, kondisionerlari bor. Holati juda ham a'lo, yaxshi holatda. Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. Yurgani qancha dedingiz aka? 69. 69 ming yurgan. Hech qancha yurmagan ekan-da. Narxini qancha deyapsiz aka? 16 ming kami bor. Bo'lib berish varianti yo'li bormi? Aka, 14 ga berasizmi naqsanimiz? Elmurod kelinglar yo'qligi. To'g'ri kelmaydi. Jinni qo'shamiz. Qanchaga bermadingiz bo'lmasa? Yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Jinni kami bor. Shunaqa. Boshqa mashinaga barterga? Variantga? Yo'q. Yarim pulimiz naqd to'lib qolganini bankdan olib bersak, faqat naqd pulga kelishiladi egalaridan, dehqonlardan. Xudo xolasa, bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Bir Captiva kutgan obunachilarimiz uchun mana Captiva avtomashinasi, ko'ringlarchi, holati juda ham yaxshi holatda, qora svetda to'r qilingan. Hozir ichki salonlarini ham ko'ramiz. Balonlari juda ham yaxshi holatda, sakadiska. Xo'p. Yurgani qancha dedingiz aka? 158 ming yurgan. Mana. Birda ikki qilingan to'r qilingan ekanda, birda to'r qilingan mana. Abagrev sidinalari bor. Holati juda ham yaxshi holatda, ko'jalari, materiallari juda ham a'lo holatda. Xo'p, old orqasini ko'rsak. Old orqasini ko'ramiz. Nechinchi yil edi? 2008. Ola. Mana do'stlar, gidravlika, atlan akkumulyator, Euro 4 gazimiz. Motorda rasxoti yo'qmi? Motorda rasxoti yo'q. V-obrazli motor. V-obrazli motor. Xo'p. Oldi. Mana yopiq orqa ko'rinishlari. Davenisga ham beriladimi? Hozir egasi eshitmay qoldi. Davenisga ham beriladimi? Davenisga ham beriladi. U nechtalik temir metan? Nechtalik temir metan? Bekaq ekanda, o'shanga ochilmadi. Oz ochib berishadi, ichki holatlari, tonirovkalar bor ekan, tonirovka. Xo'p. Mana bu tomonda ko'rinishlari. Orqa qismlari. Mana 30 talikdan 4 ta. Bo'ldi. Endi orqalarida tagini ko'rsak, mana tagi oldi orqa tortar ekanda. Oldi orqa tortadi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 14.5 kami bor. Aka, 10 da atrofida kelish bo'lamizmi? Biz ham so'rab ko'raylik-chi. Bu bo'ladimi? Jinni balantroq. Qanchaga bermaysiz, sir bo'lmasa? Bozordamiz.
birinchi bozori. Yo'l taqilib kelishtiriladi. Nechta foiz kraskasi bor? Kraskasi yo'q, kapot almashgan xolos. Kapot krilo almashgan, to'r qilingan birda. Bu egalardanmi yo tirichilikmi? Dehqonchilik. Yo'l taqilib kelishtiriladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bor. Yo'l taqilib jinday kami bor. Yarim pulimiz naqd bo'lsa variantga kelishamizmi? 1-2 oyga imkoniyati bor, ajdanaga imkoniyati bor ekan. Bankka ham kelishilaveradi, xudo xolasa. Bankka ham kelishtirib berishar ekan. Bozorlarni bersa aka, sog' bo'linglar. Mana do'stlar, Captiva avtomashinamiz, ko'rdinglarchi, 2011-yilda ishlab chiqarilgan, ikkinchi paytda rangi oq svetda yurgani qancha aka? 166 000 yurgan. Bu egalarinami yo tirichilikmi? Tirichilik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Mana ichki holatlari, oyna ko'targichlari, mana ikkita aerobak bo'ladi. Abagref sizniyalari, rushnoylari, mana holati juda ham yaxshi holatda. Mana koja material sizniyalari, mana tom patoloy qismlari. Xo'p. Aloqasini ko'rsak, almashgan detallari yo'qmi? Mana o'rnari yaxshi ekan ekamiz. Mana 7 o'rindiqlik, mana 7 o'rindiqlik, holati juda ham yaxshi holatda. Xo'p. Almashgan detallari yo'qmi? Kapot nima qilingan? Boshqa qo'yilgan. Kapot boshqa qo'yilgan. Xo'p, 30 talikdan 4 ta ekan-a. Oldi orqa tortadi-a. Oldi orqa period, period. Oldi period, orqa period. Shunaqa. Qarochi, parturonliklari bor. Kraskalari qanaqa? Kapot ustida. Mana qo'yishlar mumkin. Mana bu abrazin motor. Hop, akkumulyatorlari yaxshi holatda. ABS tormoz bu yerda. Hop. Uchuvchi paketini. Reduktorimiz, uchuvchi paketini, reduktorimiz bor. Holati yaxshi. Nima bo'lgan kraskasi? Ustida bo'lgan, nima bo'lgan? Bo'lganiga kraska bo'lgan aka. Ustiga narsa tushgan. Narxini qancha deyapsiz aka? 14 000 kammi bor. Aka, 10 da atrofida kelishib olamizmi? Qanchaga beriladi? Qanchaga bermadingiz? 13 mingga berilmadi. Jinda qo'shsa ketadi, xudo xolasa. Bo'lib berish variant yo'li bormi? Bo'lib berish variant yo'li yo'q. Bank bersa kelishamizmi? Bank bersa kelishilaveradi. Devolarga ham kelishamizmi barterga? Imkoniyati bor. Navbatdagi Gentra avtomashinamiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan, ko'ringlarchi, 070 nomerlari bor ekan. Xo'p. Yurgani qancha aka? Qancha? 175 000 yurgan. Mana avtomat korobka, avtomat korobka ekan. Mana avtomati, mana ichki holatlari juda ham yaxshi holatda. Mana yaxshi. Oldorqasini ko'rsak endi. Xo'p, mana. Bu toza Gentra'mi yo Lacetti'mi? Gentra. 3 paysa. 1 evrosi. Ha, 1 evrosi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Xo'p, mana. Holati juda ham yaxshi holatda, zavodskiy shumkalari bilan. Xo'p, kraskalari qanaqa aka? Shopir tarafda moldingni pastida. O'sha yon taraf bo'lganmi? O'sha yon taraf moldingni pasti bo'lgan-a? Bu yerlar. Ha, bitta eshigi ham buni. Ha, mashinada bo'lgan, eshigi yarmida bo'lgan ekan. Xo'p, xadovoylarda ishi yo'q aka. Xadovoylarda ishi yo'q. Xo'p, qanaqa? Mana 1.5 avion motor, 3-3 pakalini reduktorimiz, gidralika, akkumulyatorlari yaxshi. Mana kondisionerlari, ABS tormozlari bor. Xo'p. Narxini qancha deyapsiz aka? Buni 8700 kami bor. 8700 kami bor? Aka, jinda yo'lida qilaylik. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Qanchaga bermadingiz? 8300 ga berilmadi. Jinni qo'shsa ketadi. Xudo xolasa. Yo naqsanasa ketadimi? Chi bo'lsa. Jinni qo'shsa ketadi. Bo'lib berish variant yo'li bormi? Yo'q, yo'q. Bo'lib berish variant yo'li yo'q ekan. Boshqa mashinaga ustiga kelishamizmi aka? Unaqasiga kelishilaveradi. Bank bersa bankkachi? Bankka ham bo'ladi. Bankka ham kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Vohalilarga ham beriladi-a? Farqi yo'q, xudo xolasa. Pulu bo'lsa bo'ldi, bo'ldi aka, bozorlarni bersin, sog' bo'linglar aka. Do'stlar, navbatdagi Nexus 3 avtomashinamiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'ringlarchi, rangi oq svetda, mejikar pultlari bor. Balonlari yaxshi, xadovoylari yaxshimi? Yaxshi. Xadovoylari yaxshi. Xo'p, mana. 2 paysami?
ikkinchi paysa old orqasini ko'rsak. Aka, bu egalardanmi yo tirichilikmi? Ha aka, firmaniki. Bo'lsa, 1.5 million motor. Hop, akkumulyatorlari yaxshi holatda, gidravlika. Hop, ABS tormoz, konditsioner bor. Holati juda yaxshi holatda. Xo'p. Buni shirilgan, qirilgan joylari yo'qmi? Top toza. Orqasini ochib yuborasiz aka. Akalar, uzr. Xo'p, chiqib bo'lmaydi. Yo'q, chiqarib chiqmaysiz aka. Holati juda ham yaxshi holatda, zapaskasini chizg'i o'chgan, holati yaxshi. Aka, naqd pulga 8500 beraman. Davenizga ham berasizmi aka? Davenizga bo'lmaydi, davlat nomeridan. Narxini qancha deyapsiz aka? Buni 8200 deyapsiz, kam bor. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Xudo xolasa, pul berish varianti yo'lichi? Yo'q. Faqat naqd pulga. Naqd pulga. Bank bersa bankachi? Boshqa mashinaga? Batramini. Barterga ham kelishinglar xudo xolasa. Bozoringizni bersa aka, sog' bo'ling.